Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun Maxus Tuning'da Chevrolet Lacetti avtomobili qora rangli yonib turibdi. Bu avtomobilimizga qilib bergan ishlarimizni birma-bir ko'rsatib sanab berishlikka harakat qilamiz. Ko'p o'zgarishlarimiz albatta salon qismida, tashqi tomondan qilib berilgan ishlar. Polni polirovka keramika qilingan, imam disk taqilgan, optrofara, shunga o'xshagan narsalari bor, tonirovka. Salon qismi polni Mercedes salon. Salonni ko'rsatib o'ta qolamiz. Ben şurayı çıkan Mercedes salon bulturdu. Mercedes AMG rul bar sidene kap shift kornatılıyan deflektörler buna komplekt tablo asişinilerin kutu verilen kutu polisi Mercedes 205 kap shift kornatı veriyemizi bu avtomobilimizdeki oyna knopkaları polni işliydi kutu polisi sidene yani başkalarına knopkalarımızı hamas işliydi kalın kalıp var polni işle otup bagaj açış haması joy joyida o'zining o'rnida ishlaydi xudo xolisa. Mana bu detallarimizni black piano qilingan xudo xolisa. O'rnatilgan keyingi narsa Mercedes bar. Xo'p, barimizdan ham tabdo qilishga harakat qilamiz. Xo'p, ko'ramiz bu yerda nima bor. Xo'p, joystick bor. Bu score super hujjat qilib beradi xudo xolisa. Parkovkada turibdi. Oldingi buradik. Deyga tushdi driverga, orqaga burasak zadniga tushdi. O'zini bossak parkovkaga tushadi. Xolisa. Xo'p, bu cho'tki ishlayapti. Yonidagi knopkalarda nima ishlaydi? Ularni ham ko'rib beramiz. Xolisa. Mana bu volyum yozilgan. Cho'tki bu ham pioner monitorimizdagi ishlayapti. Xolisa. Mana shundan boshqarsa bo'lyapti. Bu yerdagi knopkasiga nima ulangan ekan? Bu yerdagi knopkasi magnitofon ulangan, papka almashtiryapti adashmasam. Mana shu oldiga o'tirmadir qo'yibdi. Xolisa hammasi ishlayapti. Karmaşkası var. Mercedes original saati var. 213 avarinka ishlayapti. Bu xolisi hammasi ishlaydi. Knopkalar ulab ishlatib berilgan. Bu yerdagi knopkalari klimat kontroliga ishlaydi. Klimat kontrolimizdan ekrani mana bu ikkita deflektorimizdan o'rtasida klimat kontrolimizdan monitori bor. Bu knopkalar hammasi ishlaydi. Bu xolisi. Ko'rasizlar, gradus ko'taryapmiz. Hammasi joy-joyida o'z o'rnida ishlaydi. Pioner monitor o'rnatilgan, AMG rulimizni ham ulab ishlatib berilgan. Joystiklari hammasi ishlaydi, xudo xolisi. Rulda bor narsa hammasi ulab ishlatib berilgan, orqali pistonlariga signal danneli ulab berilgan. Xo'p, Mercedes deflektorlar o'rnatilgan, podsvetkali yonadigan, bu yoq tomonimizda passajir tomon obshivka. Ko'rtursizlar, Mercedes juda ham chiroyli chiqadi va bu obshivkalarimiz qolipdan chiqadi. O'zlaridan yechilgan obshivkani bemalol olib borib sotib olsalar bo'ladi. Xolisa hech narsasi o'tmaydi bu obshivkaga. Quyma xolisa qolipdan chiqqan obshivka. Yechib taqilganida ham muammo bo'lmaydi. Keyingi qilib berilgan ishlar tarpetka, koja, eko koja, polni, patolog alikantara, stoykali koja va mana bu rombikli dizaynda tikilgan ishlov berilgan sideniyamiz, Mercedes sideniya bu. Xudo xolisa boshqaruv knopkalari obshivkada ko'rib turganingizdek. Xudo xolisa avtomobilimiz ideal holatda. Kimga qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar bemalol. Bu avtomobilimiz sotiladigan avtomobil. O'zimizda yig'ganmiz bu avtomobilni, polni, hamma narsasini mehr berib qilingan avtomobil. Murojaat qilaverasizlar, kimga qiziq bo'lsa, tayyor olib haydayman deganlar bo'lsa, masalan, gentlerlar qimmatli qo'yotgan bo'lsa, Lacetti 1.6 bu mashinamizni murojaat qilaverasizlar, nomerlar qoldiramiz, narxlarini kelishtirib qilib beramiz avtomobilimiz ideal holatda. Probegini ham ko'rsatamiz, 182 000 yurgan. Murojaat qilinglar, xolisi bu avtomobil